Uchlik elektrod. Endi 3 fazli ishlatadigan сварка apparat o'sha narsa haqiqatdan ham ishlataman. 220 da ishlatadigan narsa. To'rtlik elektrodni ildiraman. Bismillahirrohmanirrohim. To'rtlik elektrodlar to'na qarang buni. Qanday ishlaydi bu? Вообще original ishlaydi. O'zbekiston xalqi, sizlar kutgan narsa bizlarga yetib keldi. Сварка apparatimiz германский texnologiyada ishlangan, kap-katta, op-og'ir, ichi to'li подарки. Bu bir vaqtning o'zida ham сварки, ham elektrodda, ham kempida ishlaydi. Professional zavod, Bo brendi, Germaniya texnologiya, Germaniya bayroqlari ham bor. Ichi to'li подарки. Ko'pchilik yurtdoshlarimiz o'tgan videoda ololmay qolib edinglar. Qog'ozlaringiz menda turibdi. Xudo xolasa, vodiy taraf, Qashqadaryo, Surxondaryo yetkazib beramiz. Zakazni yana beraverasiz. 6000 dana keldi. Polni yetadi hammaga. Polni yetadi, xudo xolasa. Ochib Endi ko'rsak endi bo'ladi. Ichida подарки larni ko'ring. Novvaz bor buning ichida. Bir dana qopni хамелеон ichida. Щиток, bir dana германский charxi, bir dana скоростный original болгарка si, щиток lari, kempaniki, elektrodniki, qo'lliqlari ham bor ichida chiqadi. Voy, bu ina bu narsaga qarang, eng ajoyibi. Germaniya сварка apparat blombulari bilan turibdi. Yana bir yaxshi yeri buni. Bir vaqtning o'zida ham sinda, ham kempida сварка etasiz. Hech qanday massalarni olib o'tirmaysiz. O'zi polni ishlayverib, bir knopka bajaradi. 130 volt, 150 voltdan ham ishlaydi. Eng Tok kam saylamaydi. tokdan ishlayveradi. Eng kam tokdan ishlayveradi. Bir de sim ham chiqadi. Hamma kissasini подарка solganlar buni. Voy, bu bunga qarang. Германский uji patronli demir drel ham chiqadi ichida bir dana. Hamma so'mkisida, kissalarida o'z bor. Щиток i chiqadi. Elektrodlardan chiqadi. Yana so'mkisi. Uchlik elektrod. Endi 3 fazli ishlatadigan сварка apparat o'sha narsa haqiqatdan ham ishlataman. 220 da ishlatadigan narsa. To'rtlik elektrodni ildiraman. Bismillahirrohmanirrohim. To'rtlik elektrodlar to'na qarang buni, to'rtlikni. Вообще original narsa. Endi bir knopkani bosamiz. Simda сварка laydi. Ham сварка apparat, ham kempo. Ham kemp ishlovini qarang buni. O'zbekiston bo'ladi доставка бесплатный. Endi болгарка sini ishlatib ko'rsatib beraman. Drill endi. Endi charxini ishlatib ko'rsatamiz. Bolta o'tkirlismi, pichoq o'tkirlismi, вообще xo'jalik uy uchun kerak narsa. Yetacak ishingiz, ikki dana telefon nomeri yozdirasiz, oldindan 1 so'm pul olmaymiz. Mahsulot uyingizga yetib borgandan keyin xohlasangiz 1 220 000 so'm, xohlasangiz 100 dollar berib berasiz. Shunday bo'lib boradi. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.